Yo'llarda o'rnatilgan zamonaviy kuzatuv kameralari va yoki maxsus avtokon moslamalari. Amaldagi yo'l harakati qoidalarini buzgan haydovchilar borki, ularning sodir etgan qoidabuzarligi zamon talablariga to'liq javob bera oladigan texnologiyalar xotirasiga muhrlanadi va onlayn tarzda qonuniy taomillar asosida jarima qarzdorligi belgilab beriladi. Sodir etgan qoida buzarligi natijasida jarima qarzdorligini o'z vaqtida to'lab, namuna ko'rsatayotgan haydovchilar orasida afsuski to'lashni paysalga solib yurgan haydovchilar ham uchrab turadi. Qidiruvdagi avtomashina 85Q1 12 SA. Tarmoq 20-chi markazga. Eshitaman, 20-chi va. Tomonga qarab qarzdorligi mavjud, transport vositasi harakatlana bormoqda. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan hudud bo'ylab aynan jarima qarzdorliklarini undirish, fuqarolarga bu bo'yicha profilaktik tushuntirish ishlari olib borish maqsadida maxsus reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Qarzdorligingiz mavjud emas, sizga o'q yo'ltiraymiz. Rahmat, salomat. Mazkur jarayonda yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan qarzdorligi bor avtomashina haydovchilari to'xtatilib, qarzdorliklari joyida undirilishi bilan bir qatorda bir necha bor ogohlantirilishiga qaramasdan belgilangan jarimani to'lashdan bo'yin tovlab harakatlanib yurgan qoidabuzarlar ham aniqlanmoqda. Nexia rusumli avtomashina alamini hujjatlarini tekshirish hamda qarzdorligini ko'rish maqsadida to'xtatib tekshirilganda ushbu transport vositasini muddati o'tgan qarzdorligi bo'lganligi sababli Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291 moddasiga asosan avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga olib ketilgan. Profilaktik reyd tadbirlari davom etmoqda. Fuqarolarimizga jarima to'lovlarini o'z vaqtida to'lab, mavjud chegirmalardan foydalanishlari mumkinligini eslatib o'tamiz.